Ha, teshqoraga chiqibsiz. Yotsangiz bo'lmaymi uyda? He, onasini emsin, uyda joy yo'q. Hamma joy pul. Siqildim uyda o'tirib. Siz nimaga chiqdingiz ko'chaga? Ha, biz ham shu. Uyi havosi buzilan hididan yotib bo'lmaydi. Ha, o'sirdingizmi yo bu yer? Ay, o'sirganim yo'q. Puli hididan yotib bo'lmaydi. Shu desangiz, kecha Adin X beta pul tikandim. 100 koeffitsiyentda. Yutdim, onasini emsin. Yutganingiz yaxshi, lekin haromga tikmang, harom. Man haroma tikanim yo'q. Halol, halola tikdim man. Halol, halol qanday bo'ladi uni? Mana Sherali Jo'rayev o'g'li Botir Qodirov deb tikandim 100 koeffitsiyentda. Haqiqatan shunday bo'lib chiqdi ya, onasini emsin. Shuni eslatmang. Men shunga tikib yutqizdim kecha. Siz nima yutqizdingiz? Chiqdi Botir Qodirov ammasiman deb. Shunga tikantimda u ammasi emas ekanda, men ammasi deb tikantim, ketdi ko'ydi. Batar bo'ling. Mana shunday tikib bering, yutqizib berasiz. Davay, men bu yerga kirdim. Siz ham batar bo'ling, ha shu pul tagida ho'p qo'ying. Bachalar ayting. Oyog'ini aska olib bersin. Abi o'zingiz ham bachalar ayting, ishtoni yirtig'ini tiksin.